Ha, Rafimboy, bo'lmadimi? Bo'lmadida. Kulma, kulma. Bu tushgisi keldi, harakat qildi, men ko'rdim, bunday bunday qildi. Bo'lmasa qiyin endi, yamalam eplolmadim. Ha, mana trenerlar ham o'rta hol qilib qo'ydimi? Epala bo'ldimi? Ha, yo'q, sizlar kuchlisizlar, sizlarda haligi Chelsida qon oqadi, sizlarni qoninglar haligi PSJda oqadi, sizlar 5 ta 5 ta urasizlar, sizlar bitta ikkita urginglar kelmadida просто. Kulma, kulma, nima kulyapsan? Nima qil, menga qara, mana Raya suvlar ol, ich, tabiiy mahsulot, o'zimizda chiqadi, nokligi ham, ononligi ham bor, Toshkentga kirib keldi, vodiyda ham bor, tushunding a? O'talar maza qilasan, tilingga rangi ham chiqmaydi. Ol, ol, gapirolmay ham qolibsan uka, og'zing qurib ketibdi. Ol, ich, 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 ich. Menga qara, muncha bahna kitob olib beraymi? Men ko'chada yurolmaysan endi. Nima, bo'lmadimi? Ushalmagan.